uyda ko'rinishi, tashqari ko'rinishi, endi ichkaridan bitta ko'ramiz. Uyimiz общий 5 sotikli 10 xona. Uyga kirganimizda bemalol 2 ta 3 ta mashinaga joyimiz bor, parkovkaga. So'ri qo'ygani ham joyimiz bor. Kirishimizda chap qo'ldan mehmonxonani qurilgan. Mehmonxonaning zinalariga ham e'tibor berib, mana mana shu kichkina eshikdan kiradi. Xullas zo'r planirovkasi ham chiroyli chiqqan mehmonxona, keyin katta bolalar xonasi, narigi detski, ichkarida spalni bor. Spalnidan keyin mana kuxnya bu oshxona. Oshxona juda ham katta. Oshxonaning orqasida ovqat qiladigan joylarimiz. Общий 6 xona tepa, past podvalimiz 4 xona ekan. Xo'p, endi bitta kirib ko'ramiz. Uylarning holatini. Podvalga metdan tushilar ekan mana. Podvaldan bitta tushib ko'rsating. Podvalni detski xonaning oldida podval ekan. Ichkari yorug'mi? Bo'ladi. Bitta ko'rasiz, podvalimiz shu. Hamma yoq korobka holatda. Endi bitta tashqarini chiqib ko'raveramiz. Tashqariga zinadan ko'tarilganingizda mana zinadan ko'tarilish, mana bu hol. Bu katta hol. Mana yerda spalni mana. Mana общий sanuzeli bor. Mana yerda. Общий sanuzel bu. Общийga mana spalni. Spalni ham katta. Sanuzeli ham o'sha o'zida ichida. Bu orqa tomonimiz. Uyda orqasida ham огороди bor. Bemalol qo'y boqadigan, mayda shunda tovuq boqadiganlarga ham sharoit qilib qo'yilgan. Mana bu hali kuxnyamizni ovqat qiladigan xonasi bor. Bu tomonda ovqat qilinadi. Mana yerda o'sha ovqatni yeyiladi. Mana. Xona juda ham katta oshxona, high-tech usulda qilingan. Mana eshik romlarini planirovkasi ko'ryapsiz, mana tepasiga beton quyib, pena qo'yishgan ekan. Bu rossiyskiy stil deyaptilar, endi rossiyskiy dizayn dedilar. Xullas uyda holati zo'r. Marg'ilonda Vatsroyda turibdi. Narxi 105 ming. Pastki raqamlar barakaga sizlarga. Telefon qilinglar, baraka qilib beramiz. 5 sotik 10 xonali uy. Suv, svet, gaz muammo yo'q. Telefon qilaverasizlar, bemalol.